Barchaga assalomu alaykum. Dasturimizning navbatdagi sonida yo'llarda piyodalar uchun xavfli bo'lgan qismlar, joylar haqida so'z yuritib, izohlar berib o'tamiz. Ushbu xavfli qismlarning birinchi holati chorrahani ko'rib turibsiz. Ushbu yo'nalishda harakatlanib kelayotgan haydovchilar uchun svetoforning taqiqlovchi chirog'i yongan vaqtida piyodalarga yo'lni kesib o'tishga ruxsat beriladi. Tasavvur qilaylik, piyoda yo'lni kesib o'tib kelyapti. Ushbu jarayonda 3-chi bo'lak hamda 2-chi bo'lakda haydovchilar to'xtagan vaqtida o'ng tomondagi bo'lakda harakatlanib kelayotgan haydovchi 542 yo'l belgisiga rioya qilaman va taqiqlovchi chiroqda unga burilib ketaman deya kelmoqda. Aynan ushbu jarayonda to'xtab turgan transportlarning oldi tomondan yo'lni belgilangan tartibda kesib o'tayotgan piyoda va bu tomonda 542 ga rioya qilgan holda burilib ketmoqchi bo'lgan haydovchi chiroqida aynan mazkur joyda yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkinligi vaziyatlari juda ham ko'plab uchramoqda. Aynan ushbu holatda ushbu joyda yo'l transport hodisasi sodir bo'lmasligi haydovchiga bog'liq. Sababi haydovchi uchun 542 yo'l belgisining talablari belgilab qo'yilgan. Ushbu imtiyoz asosida harakatlanayotgan haydovchi barcha harakat qatnashchilariga yo'l berib, imtiyozdan foydalanish mumkinligi ko'rsatib qo'yilgan. Yo'l bermasdan harakatlanib ketadigan bo'lsa, yo'l belgisining talabiga rioya qilmagan bo'ladi va O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 2dan 1 qismi miqdorida jarima belgilangan. Agarda haydovchining xatti-harakati yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin bo'lgan vaziyatlarni yuzaga keltirsa, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 2-chi qismi tartibida baholanadi va qoidabuzar haydovchiga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar miqdorida jarima jazosi belgilanadi. Piyodalar uchun xavfli yo'l qismlarining 2-chi holatini tushuntirib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyi, piyodalar o'tish joylari tartibga solingan hamda tartibga solinmagan bo'ladi. Tartibga solingan piyodalar o'tish joyi svetofor moslamalari bilan jihozlangan. Tartibga solinmagan esa 1141, 1142 yo'l yotiq chiziqlari hamda 5161, 5162 axborot ko'rsatkich belgilaridan jihozlangan bo'ladi. Piyoda o'tish joyiga chiqmasdan oldin yaqinlashib kelayotgan transport vositasigacha bo'lgan masofa va transport vositasining tezligini inobatga olgan holda qatnov qismiga chiqishga ruxsat beriladi. Ya'ni agarda yaqinlashib kelayotgan haydovchi to'xtay olishiga ko'zi yetmasa, piyodaga qatnov qismiga chiqishi taqiqlanadi. Shuningdek, ushbu joydan qatnov qismini kesib o'tayotgan piyodani ko'rgan haydovchilar ham transport vositasining tezligini pasaytirishi yoki to'xtash shartligi belgilangan. Haydovchilar qoidalarining 110-bandini e'tiborsiz qoldirishmoqda. Ushbu bandda tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga yaqinlashayotgan haydovchi transport vositasining tezligini pasaytirsa yoki to'xtasa, yon bo'laklardagi haydovchilar ham undan oldinda piyodalar o'tish joyida piyoda yo'qligiga ishonch hosil qilgandan so'ng harakatini davom ettirishga ruxsat berilishi belgilab qo'yilgan. Ommaviy axborot vositalarida aynan tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyida o'tayotgan piyodani haydovchi urib yuborganligi aks etgan videolarni kuzatib qolamiz. Ushbu videolarda ham e'tibor bersangiz, piyoda yo'lga chiqqan vaqtida 1-chi bo'lakdagi haydovchi to'xtaydi, 2-chi bo'lakdagi haydovchi ham to'xtaydi. Afsuski, ushbu to'xtagan haydovchilarning oldi tomonidan o'tayotgan piyodani ko'rmay qolgan haydovchi 3-chi bo'lakda tezlik bilan harakatlanib keladi va yon tomondagi bo'laklarda haydovchilar nima uchun to'xtaganligini, oldinda piyodalar o'tayotgan yoki yo'qligiga ham e'tibor bermasdan qanday tezlikda kelsa, shu tezlikda piyodalarni aynan ushbu joyda urib yuborish holatlari kuzatilmoqda. Piyodalar uchun xavfli yo'l qismlarining 3-chi holati. Yo'l harakati qoidalariga ko'ra, piyodalar o'tish joyida va ulargacha bo'lgan 5 metr masofada haydovchilarning transport vositalarini to'xtatishi taqiqlanadi. O'tish joyi ustida to'xtagan transport vositasi piyodalarning o'tishiga xalaqit beradi. 5 metr masofagacha to'xtagan transport vositasi esa yo'ldan o'tayotgan piyodani yon bo'laklardagi transport vositasi haydovchilariga ko'rinish imkoniyatini cheklaydi. To'xtagan transport vositasining gabaritlari katta bo'ladigan bo'lsa, ushbu joyga o'rnatilgan 5162 yo'l belgisi to'silib qolib, yon bo'laklardagi haydovchi ushbu joyda piyodalar o'tish joyi tashkil etilganligi haqida bilmay qolishi ham mumkin. Shu sababli ham ushbu holat qoidabuzarlik hisoblanadi va qoidalarni buzgan haydovchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.6-moddasi tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobari miqdorida jarima jazosi belgilangan. Barcha haydovchilardan yo'llarda qoidalarga rioya qilgan holda o'zaro madaniyat bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.